Internetda portlatib ketgan mana shu paletkani sizlar bilan birga Lebedli. Qani, ko'raylik, o'zi sifati puliga arziydimi, yo'qmi? Ranglarini qaranglar, chiroyliligini. Bu yoqda boshqa цвет i. Manga mana shu rangi shunaqa yoqdi. Цвет ini qaranglar. Vau. Давайте test qilamiz, ko'p gapirmasdan sizlar bilan ko'ramiz, qani qanaqa ekan. Konsiler bilan surish kerak o'zi hamma ranglarni, чтобы effekti zo'r bo'lishi uchun. Xo'p, boshlaymiz. Rangini olamiz. Testerni qo'yganman. Цвет ini ko'ryapsizlarmi, qizlar? Матовый ekan. Eng to'q rangi. Девочки, что за красота, боже мой. Highlighterini ko'ramiz. Xuddi Rare Beautyga o'xshayotgan highlighteri. Vau, девочки, muncha chiroyli. Mana bu розоватый larni ham olib ko'ramiz. Прям розовый bo'lib, roza.